Barchaga assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana bugungi videomiz kecha seshanba kuni olingan Jizzax viloyati Arnasoy tumanida Jukov qo'y echki bozorini syomka qilishgan. Bu videoni men qilmaganman, boshqa blogger akamiz Jahongir TV degan kanal bor yangi. Shu kanalga o'tib obuna bo'lingizlar. Mana shu video yoqqan bo'lsa like bosib, pastda silkani qoldiraman. O'sha silkaga o'tsalaringiz qolgan akamizning videolarini ko'rishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha video olishgan, baho beramiz, ko'ramiz, qo'llab-quvvatlab podpiska qilamiz. Ham yurtlar, bu ham bizni o'zimizni Jizzaxdan, ham yurtimiz qo'ldan kelgancha ko'taramiz. Barchaga omad. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun 13-oktyabr 2020-yil. Jizzax viloyati Arnasoy tumani Ulmonota chorva bozoridamiz. Bugun sizlarni qo'y echkini narx-navolari bilan tanishtiramiz. Kanalda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib kanalga a'zo bo'ling. Video yoqsa like bosing. Demak, biz boshladik. Aka, qo'chqorlar necha pulga chiqdi? 3.400, ikkovini bir joyda. Bermayapsiz. Necha pul bo'lsa beraman deyapsiz, aka? Bozor. O'zingiz qanchadan deyapsiz? Ko'rib turgan qo'chqorlaringiz 2 million kam bor deyapti. Bozor 3 million 400 ming qildi. Shunda 1 million 700 mingdan tushadi. Boqilganga o'xshaydi, boqilgani. Nech pulga chiqdi, aka? Qancha? 12.5. Ha, ko'rib turgan qo'ylaringizni 1 million 200 mingdan qilyap. 12.5 ha? 1 million 250 ming so'mdan so'rayapti ekan. Bir joyda. Bermadingizmi 12.5 ni? Yo'q. Xudo xudo deb beradi, 12.5 berdi. O'ntasini 12.5dan bermabdi mana. Ko'rib turgan sovliqlaringiz. Mana bu qo'chqor nechiga chiqdi aka? Mana 2 million 150 mingga chiqibdi mana ko'rib turgan qo'chqoringiz. Egasi 2.5 million deyapti. Menga olib beryapti. Mana bu 4 ta juni olingan qo'y, ikkitasi 1 million 700dan, ikkitasi 1 million 400dan bo'lyapti. Egasi bermaydi. Mana juni olingan qo'ylar. 1 million 700dan. Qo'zilar necha pulga chiqdi aka ikkovi? 1.5 so'rayapti, erkakmi urg'ochimi aka? Bittasi erkak, bittasi urg'ochi ekan. Bermadingizmi 1.5 deb? Necha pul bo'lsa beraman deyapsiz? Qancha deyapsiz o'zingiz? 2 million kam bor deyapti ekan aka, mana ikkita qo'zi ipdagisini. 1 million deyapti mana sariq qo'zini. Bu qo'zlar necha pulga chiqdi? 1 milliondan so'rayapti, ha? Mana bu qo'zlarni 1 milliondan so'rayapti ekan, mana akaniki bermabdi ekan. Necha puldan deyapsiz o'zingiz aka? 12dan deyapti ekan. Kami bor. Hammasi erkak bularni? Hammasi erkak. 12. Ikkita sovliq necha pul bo'lyapti? 25 deyapti egasi. Siz qancha so'rayapsiz do'st? 24.5. 24.5 so'rayapti. Ha, ikkita sovliq 2 million 450 ming so'm bo'lyapti. Qancha bo'ldi bu? Qancha so'rayapsiz? 600 ming so'm so'rayapti. Qo'chqorcha. Mana bu qo'zi. Bu bilyapti. Endi qo'shdi. Qaysi savdo bo'lyapti? Beshovmi? Necha puldan so'rayapsiz qo'zilarni? 900 ming so'mdan qilishyapti beshta qo'zini. Qo'chqorchami? Beshovi ham? Beshovi ham qo'chqorcha, mana 900 ming so'mdan qilyapti, bermayapti egasi. Qanchadan deyapsiz aka? 13dan deyapti aka. Tashqaridanmi, ichkaridanmi? 900 mingdan so'rashyapti, bermayapti. Aka, bu ikkita qo'y necha pulga chiqdi? 1 million 100 mingdan chiqdi. Bermadingiz? Qanchadan deyapsiz? 2 million bo'lsa beraman deyapti. Necha pul bo'lsa beraman deyapsiz? 850dan so'rayapti. 850dan qilyapti, ha? Nechiga chiqdi aka? Necha pul qilyapti qo'ydi? 1 million 400 ga so'rayapti. 1 million 400 ming qilyapti ekan, bermayapti ekan. Echkini qancha qildi? 450.
Qancha qilyapsiz qo'zlarni? Qanchadan so'rayapsiz? Hali so'raganim yo'q. Qancha deyapsiz aka qo'zlarni? 800 dan ikkovini ham, ha? Bunisi nechi? 12. İkovini 2 million deyapti mana bu ko'rib turgan ikkita qo'zini. İkovi ham erkak. Echkilar nechi pullan bo'lyapti? Qaysi g'ulom aka? G'ulom aka ni ola? Qaysini so'rayapti? Takan nechi pulga qilyapti takan? 850. 850 ming qilyapti takani bermayapti. Nechi pul deyapsiz o'zingiz aka? Yaqin qoldi. O'zingiz nechi pul deyapsiz aka? 1 million bo'lsa o' deyapti egasi mana takani. Echkini savdo qildimi? Qancha qildi echkini? Mana bu echkini 550 qildi. Qo'zi 700 ming. Erkakmi urg'ochimi? Erkak. Erkak qo'zicha 700 ming so'm bo'lyapti. Nechi pul deyapsiz o'zingiz aka? 12 deyapti ekan. Mana sarı qo'zini 950 ming so'm qilyapti ekan mana bu ikkovini. 950 mingdan qilyapti ekan, bermayapti ekan. Qorasi 1 million 100 ming ekan, sarig'ini 950 ming qilyapti ekan, bermayapti ekan. Chiqor nechi pul bo'ldi aka? 16.5. 16.5. Bunisi nechi pul bo'ldi? 700 necha ham bo'lyapti? Meni qo'chqorlarimni rasm bo'lyapsan? Qancha bo'ldi bu? Baraka topayapmiz. Nechi pul bo'ldi aka? Baraka toping, moldan mol chiqar. 2 million? Mana bu qo'chqor 2 million bo'ldi. Bo'pti. 2 million bo'pti. Mana busi 1 million 800 bo'pti. Qo'chqor, uchalasi. Qo'y nechi pulga chiqdi aka? 1.5 million. 1.5 deyapsiz. Bozor nechi pul qildi? 1 million 100 ming qildi mana u qo'ydi. Qarroqmi deyman-da? Yo'q, mendan yosh. Akadan yosh ekan mana. Mana 4 ta qo'yni 1 milliondan so'rashyapti ekan. Qanchadan deyapsiz o'zlaringiz? 1 million 200 dan deyapti, kami bor. 1 million 200 dan kami bor deyapti. Bozor 1 milliondan qildi. Qari qo'ylar ekan.